Assalomu alaykum. Hammanglarni bugun keyingi qadriyatlarimizda ochilish marosimida ko'rib kelganimizdan nihoyatda xursandmiz. Ushbu joyda Do'stlik Toshkent futbol akademiyasi yangi filiali ochilmoqda. Bugun sizlarni juda ham ko'p konkurslar o'yinda kutmoqda. Hammanglarni tayyor turishdan so'rab qolardik, chunki ushbu o'yin konkursida hammanglar ishtirok etasizlar va barcha o'yin konkurslarimizda sovrinli bo'ladi. Iloji boricha yutishga harakat qilishlik kerak bo'ladi. Bundan oldin bo'lsa sport direktorimizga, Do'stlik Toshkent klubini akademiyasi sport direktoriga Rahmon Fazliyevga ikki og'iz so'z beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli murabbiylar, aziz ustozlar, sportchilar, sizlarga omad tilayman. Bugun mana adashmasam birinchi Do'stlik Toshkent klubining birinchi filialini ochamiz. Xudo xohlasa buni bundan buyog'iga ko'paytirishga harakat qilamiz. Maqsadimiz Do'stlik Toshkent klubini respublika bo'yicha o'z o'rniga ega bo'lishni xohlaymiz va akademiyani bitiruvchilari oliy ligada yoki chet elda o'ynashini niyat qilganmiz. Xudo xohlasa shu niyatimizga yetamiz. Sizlarga omad. Rahmat. Endi esa navbatni maroqli hordiq chatir stujasiga beramiz va o'yinlarni boshladik deb e'lon qilamiz. Hammanglarga omad. Good.